Siz guvoh bo'layotgan Chilonzor tumanining Sharaf mahallasidagi bolalar maydonchasi bir necha kun avval ta'mirtalab holda bo'lgan. Undagi arqimchoqlar shu qadar achinarli ahvolda bo'lganki, bolalarning o'zi ham hatto ularda uchishga qo'rqishgan. Hozir bizlar kechalarimiz yaxshi. Oldin kechalarimiz yaxshi emasdi. Biz qo'rqardik ularda uchishga, sinib tushadi, yiqilib tushamiz deb. Hozir kechalarimiz ko'p, oldin kam edi. Oldin bizga kechalarimiz g'alati edi, hozir qurildi, yengil, mazza qilib uchamiz. Yaxshi qurildi, zo'r. Oldin unchalik zo'r emas edi, bunchalik yengil qurildi. Bemalol uchiryapti, oldin shaqir shuqur urar, tez buzilardi, hozir zo'r moylangan. Buzilmayaptimi endi? Yaxshimi? Yo, buzilmayapti. Yaxshi, zo'r. Kechalardan hozirgilari juda ham keskin farq qiladi. Oldingi Aspalla qing'ir quyishuv bo'lgan, hozirgi aspallani tekislashdi. Mana veli uchgan bemalol uchamiz. Bugun bolalar xursand. Ular ta'mirlangan maydonchada o'rnatilgan yangi arqimchoqlarda bexavotir uchishmoqda. Ushbu mahallaning yana bir muammosi bo'lib, bu yo'llarning o'nqir-cho'nqirligi edi. Chilonzor tuman hokimligining sa'y-harakatlari natijasi o'laroq bu yerga 2100 kvadrat metr beton yotqizildi. O'z-o'zidan mahalla ahli muammosi ham ijobiy yechim topdi. Mashina necha yildan bo'lsa mana hamma yo'llarni shofla qildik. Mana bizaga hokimimizga, prezidentimizga ming rahmat. Mana shunchalik bitonli qildirib berdilar hamma yog'imizni. Mana chiroyli bo'lib, hamma yog'imiz ko'rkam bo'lib mana qildik. Hamma yog'imiz obod bo'lib, chiroyli bo'ldi. Hammaga ming rahmat, kattakon. Yashnobod tumanidagi Tuzel mahallasida joylashgan mazkur uy 1972 yilda qurilib, avval yotoqxona bo'lgan. So'ng 2014 yilda yotoqxonaga uy-joy maqomi berilib, xususiylashtirilgan. 2015 yilda esa fuqarolar roziligi asosida Tuzel yashna mavzesi shirkati tuzilgan. Ammo ko'rib turganingizdek, bu yerda na ta'mirlash, na obodonlashtirish ishlari olib borilgan. Bugunga kelib esa uyning fasad qismi bo'yaldi, kirish soyabonlari o'rnatildi. Ancha vaqtdan buyon ishlamay kelgan lift yangisiga almashtirildi. Hozirgi kunda mana shu mahallamizda 18-19 uylarning ichi, yoni va atroflari ta'mirlandi. Buni masalan ichki suv quvurlari, sovuq suv, issiq suv quvurlari to'liq ta'mirdan chiqarildi. Fasad qismi to'liq ta'mirdan chiqarildi. Hozirgi paytda buning ichiga liftlar o'rnatilyapti. Yengil liftlar 2 ta 18-19 ga shu xonadan egalari xursand. Aholi murojaatiga ko'ra, hozir bu yerda bolalar maydonchasi qurildi. Bolalarning sport mashqlari bajarishlari uchun alohida sport jihozlari o'rnatildi. Yaqin orada qolgan ishlar ham yakunlanadi. Ammo ne ajabki, mutasaddilarning so'zlariga ko'ra, o'rnatilgan sport anjomlari qisqa vaqt ichida 2 marta qayta ta'mirlandi-yu, ammo u yana shunday ahvolda. Aytmoqchi bo'lganimiz, mutasaddilar ko'p aholi istagini ado etdi. Endi aholining o'zi ham ushbu sharoitni asrab-avaylashi, o'z farzandlari uchun o'rnatilgan bolalar maydonchasini o'z holicha tashlab qo'ymasligi, oz bo'lsa-da qilingan ishlarni qadriga yetishi lozim. Axir qarz ikki qo'ldan chiqadi. Mutasaddilar zimmasidagi mas'uliyatni bajarib, fuqarolar uni asrab avaylasagina o'sha hudud obod bo'ladi, ijobiy natijaga erishilanadi.